Assalomu alaykum azizlar, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlarga 3 oylik chaqaloq va uning rivojlanishi to'g'risida bir nechta qiziqarli ma'lumotlarni berib o'taman. 3 oylik chaqaloq muomala qilishni boshlaydi. Bolada rivojlanish bosqichining birinchisi yakunlandi desak ham mubolag'a bo'lmaydi. 3 oyga kelib, bolaning vazni tug'ilgan paytidagiga nisbatan 800 gramga oshadi. Bo'yi esa o'rtacha 3 santimetrga ortadi. Lekin eng asosiy o'zgarishlar uning markaziy asab tizimiga amalga oshadi. Bu borada ona suti qanchalik muhim ekanligi haqida unutmang. 3 oylik bolaga onaning o'zi massaj qilishi, yengil jismoniy harakatlarni qo'shiq tinglab, shirin so'z ila amalga oshirishi juda foydali bo'ladi. Bu davrda AKDS emlatiladi. 3 oylik bola quyidagi harakatlarni bajara oladi. O'z qo'llari bilan o'ynaydi, qo'l oyoqlarini tanasidan uzoqlashtira olib, velosiped harakatini bajara oladi. Boshini ko'taradi, tomonlarga qarashi mumkin. Bir necha soniya tana og'irligini oyoqlarda ushlay oladi. O'tqizib ushlab tursangiz, boshini ushlay oladi. Beridan yoniga dumalaydi, barmoqlarini ochishi mumkin. Narsalarni qo'llari bilan urmoqchi bo'ladi, o'yinchoqlarni ko'proq ushlab turib, shiqirlatishga harakat qiladi. Sochingizni yuladi, barmoqlarini so'rishi mumkin. Turli xil tovushlarni chiqaradi, qichqiradi, kulishni boshlaydi. Karuselni ursam qimirlaydi, o'yinchoqni silkitsam tovush chiqadi degan o'y paydo bo'ladi. Tizzangizda tura oladi, yotishdan ko'ra o'tirishni xohlaydi. Yerda yotib dumalashni yaxshi ko'radi. Qo'llari bilan o'ynashni xohlaydi. Shuni ta'kidlab o'tish lozimki, 3 oylik bola rivojlanish bosqichining eng birinchisini o'tgandan dalolat beradi. Keyingi davr yangi bosqich hisoblanadi. Ana shu bola rivojlanishining o'tish davrida ma'lum qiyinchiliklarga duch kelishi mumkin. Masalan, emizish bilan bog'liq bo'lgan qiyinchilik, ya'ni sut yetishmovchiligi kuzatiladi. Yoki kechalari oldingidan ko'ra ko'p uyg'onishi kuzatilishi mumkin. Buning barisi o'tkinchi va bosqichga o'tishi tufayli yuzaga kelgan muammo ekanligini unutmang. Bu davrda chaqaloqlar o'z qo'llari bilan o'ynashni, o'yinchoqni ushlashni o'rganadilar. Birozdan so'ng o'yinchoqlarni og'ziga solish odati paydo bo'ladi. Shuning uchun olayotgan o'yinchoqlaringiz organizm uchun xavfli moddalardan tarkib topmaganligiga amin bo'ling. Ko'plab plastik buyumlar tarkibida onkologik kasalliklarni keltiruvchi moddalar mavjud bo'ladi. Bolalar o'yinchoqlarini mahsuloti xavfsizligi tasdiqlangan brendlar orasidan olish lozim. O'ylaymanki, ushbu ma'lumotlarim sizlar uchun manzur bo'ldi. Agar videoyimiz yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lishni hamda like bosishni unutmang do'stlar. E'tiboringiz uchun rahmat.